Nima bo'ldi? Ha? Well, if I'm going out, I'm going out. Oxirigacha havo chiqyapti. Shuning uchun limondoshman. Unli cho'kib to'siqqa chiramayapti. Xalqimizning birinchi elementi qarang. Bu sizni sinoqqa diqqat qiling. Yozuv chizimingizni ustiga kichkina eli yozamiz. Yozuv chizimining ustiga yozamiz. Endi qani ikkinchi element esa yarim oy. Endi ikkita elementni birlashtiramiz. Qo'limga qarab turing. Chizig'ini ustida bog'laymiz. Shu bog'lagan joyimizdan biroz orqaga qaytib, yarim oychani qilib qo'yamiz. Natijada kichkina katta e harfi nima bo'ldi? Hosil bo'ldi. Kichkina e yarim oy va chizig'ini ustida bog'laymiz. O'qidik. Ya'ni xalq degan ma'nosi kiradi. Biz ko'pchilik o'zbek eda hisoblanamiz. Navbatdagi so'zimiz yana e'tibor bering. Kichkina e yarim oy. O'qidik. Esa. Barakalla. Va yozishimiz kerak bo'lgan oxirgi so'zimiz va eng oson so'zlarni tanladim. Kichkina e yarim oy va o'qidik. Eta. Yozib bo'ldi. Shundan so'nggina uni belbog'chasini yozdim. Eta. Barakalla. Bugun es va en so'zlarini yozishni o'rganasiz. Birinchi ta deb kni qo'shamiz. Nima bo'ldi? Tak. Barakalla. Keyingisi. Tik. Nima bo'ldi? Tik. Yaxshi, keyingisi. Ki. Nima bo'ldi? Imagination. Qo'ying ukaskangizni. La. Nima bo'ldi? Yo'q. El deb turibsan, men ikki aytasan. El. Keyingi bo'g'inni o'qiymiz. Boshqa tomonga qarama bolam. Yaku. Yo. Re. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qay o'qiyapsan bolam o'zi? El. Yor. El. Yor. Nima bo'ldi? El roy emas. El. Yor. Yana bir marta takrorlaymiz. Yo'q, el roy emas. El. Yor. Yana takrorlaymiz. Yolmas, yor. El. Yor. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisiga. La. El. Be. Kni qo'shdik. Nima bo'ldi? El. Bek. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? bek. Yaxshi. Keyingisi. Er. Keyin. Nima bo'ldi? Yaxshi. Tak. Yo'q, dakma, d yo'q keldi bolam. T. Juda yaxshi. Dik. Nimaga d deysan? T-ni, t-ku. Juda yaxshi. Nima bo'ldi? Tik. Yaxshi, keyingisi. Juda chiroyli. Ismlarga o'tamiz. Ularga mana ular. El yor. Men dadam ismlari. Yaxshi, o'qing. Yaxshi, nima bo'ldi? El bek. Nima bo'ldi? El bek. Bikmas, bek. Yaxshi. Elbek san ismingmi? Oxirisi bek boshlanib ketdi. Imronbek, to'g'ri.